chaqaloq, 13 kunlik chaqaloqni sotmoqchi bo'lganman. Bir oilani baxtini saqlab qolaman deb, u oila 18 yildan beri farzand ko'rmaganman deb bizaga yo'linib keldi. Ha, shu oilani baxtini saqlay deb o'z qizimni farzandini bermoqchi bo'lgan edim. Qizim ishsiz edi, oilasidan ajralgani uchun shu chaqaloqni bermoqchi edim, lekin buni qizim bilmasdi. Nevaram $1000 bermoqchi bo'lganman. Bu yerga farzand nimaligini bildim, nabira nimaligini bildim, bu yerga kelib farzandimni ko'ziga zo'rmayni bu yerdan chiqib qanday qarayman. Hozir farzandimni farzandi katta bo'lgan, 7 oylik bo'lgan, gapirib bo'lgan, men o'zim uni gapirishini eshitmayman, uni yurishini bilmayman. Pushaymonman, bironta o'zbek ayoli bu ishni qilmasin. O'shani oilasini saqlab qolamiz dedik-da biz. 18 yildan beri dedi farzandim yo'q, men sizlarga uy beraman, joy beraman, iltimos deb yo'lini farzandimga. Yo'q dedi, qizim bermayman dedi. Keyin menga yo'lini voyo. Ha, mayli dedim. Lekin dedim ko'rishib o'g'aynidek bo'lamiz dedim-da, Malikaga aytdim. Mayli dedi. U $1000 bergan paytda men organ odamlarga qo'lga tushdim. Umr yo'ldosh bor edi, ajraldi qizim. Homilador bo'lgandan keyin bachcha Qoraqalpoqqa erga tegdi, ajraldi bachcha. Ajralgandan keyin qizim homilasi bilan qoldi meni qo'limga. Meni ham turmush o'rtog'im yo'q edi. Keyin u yo'l beraman sizlarga, berga turmaysizlar, sizlarning joylarsiz emas bu, u yo'l beraman deganga ham qizim farzandimni bermayman dedi. Keyin meni ko'ndirishdi. Men gumroh moddani bilmay turib xalq deganman. Keyin chaqaloq 13 kunlik bo'lgandan keyin bizani Samarqandning Bilur restoraniga taklif qilib bu ziyofatga. Keyin biz bordik, berga bordik. Lekin shunga ham chaqalog'imiz o'zimizga qoldi, qizimga qaytarildi. Lekin men qamaldim. 5 yil 6 oy qamoq muddatimga qoldim. Lekin qilgan ishimdan pushaymonman. Qizimni eliga tavba qildim, kechirsin meni. Prezident tomonidan Peshku tumaniga yashayman. Ijtimoiy ayollar uyi berilgan. Suiiste'mol qilganman, yaxshi foydalana olmaganman o'shandan. Ko'zochlik qilganman, to'g'ri, ko'zochlik qilganman. Pul ko'zimga xuddi bir dunyo bo'lib ko'ringan. Nabiram agar katta bo'lsa umriga yetarmidi, balki menga qasrda uy qurib berarmidi, balki men beri kelib gumrohligimni bildim, ongsizligimni bildim. Men nabiramni eliga ming pushaymon qilaman. Ilohim katta bo'lsa, umri uzoq bo'lsin. Nabiramni bermayman hech kimga. Farzand dog'iga hech bir onani kuydirmasligiga. Ana bergan nabiramni bir og'iz shirin so'ziga zo'rman. Agar men shu ishni qilmaganimga nabiramni o'zim katta qilaydim. Uni yurishlarini, emaklashlarini ko'raydim. O'qib, ilmli O'zbekistonga kelajagi porloq farzand bo'lib yetar. Menday adashib berga kelib qolmaylar, hech kim kelmasin berga. Men shu birinchi bo'lib qizimdan kechirim so'rayman, ikkinchi bo'lib nabiramdan, Gulday nabiramdan kechirim so'rayman. Men balki katta bo'lsa, u nabiram aytib beraman, shunday qildim, sendan kechirim so'rayman deb aytaman. Hammani o'zini jigar go'shasi o'ziga shirin bo'lsin. Hech kim berga kelib farzandiga zo'r bo'lmasin, qilgan ishidan tavbasiga tayrilsin. Men tayrildim shu ichimcha. Holi o'zimni kechira olmayman. Shuning uchun kechirim so'rayman men. Shu uni qiluvchi kechirim so'rayman.